Assalomu alaykum. Erta tongni yangi niyatlar va orzu umidlar bilan qarshi olgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. MTV kanalini tomosha qilayotgan qadrdonlarimiz, yangi kunda sizlar bilan didorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Orzular, niyatlar haqida so'z boshladingiz, Dilnoz. Ochig'i, bugun qilinadigan ishlar, rejalar juda ham ko'p. Agar mabodo bu ishlarga ulgurmagan bo'lsangiz, hozirroq MTV telekanalini tomosha qiling va sizga taalluqli bo'lgan barcha mavzularda bugun so'z boradi. Assalomu alaykum. Erta tongni yangi niyatlar va orzu umidlar bilan qarshi olgan aziz yurtdoshlar. Keling, yaxshi, hozir janoblar sahifasini tomosha qilamiz. Atir tanlashda uni qog'ozga sepib emas, tanangizga sepib tanlashingizni maslahat beramiz. Bilasizmi, shunaqa ayollar bor, Dilnoz, shunaqa ayollar bor, orzulari katta-katta. Hozirgi kunda ayni ertak namo shahar desak ham bo'ladi. Voy-voy, ishlar ham ochvordingiz, Dilnoz. Endi shuncha menyuzga navbatni beraylik endi. Roziman, roziman, tezroq navbat berish kerak. Yangicha bir taom tayyorladik va buni biz juda ham sabzavotlarga boy va go'shtli taom bo'lgan uchun buni biz taomimizni polvon do'lma deb nomladik. Bugun 13 yanvar, haftaning muborak juma kuni. Aynan ushbu kun tarixiga nazar soladigan bo'lsak, 10 yanvar sanasida O'zbekiston xalq yozuvchisi Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek tavallud topgan. Qolaversa, O'zbekiston xalq artisti Shirin Azizova ham mana shu sanada tavallud topgan ekanlar. 10 yanvar sanasida O'zbekiston xalq hofizi O'lmas Saidjonov ham dunyoga kelgan. 13 yanvar kuni san'atimizning yana bir zabardast vakili Rixsivoy Avazov ham tavallud topgan ekanlar. Dilnoz, qarang, garchi bu ustozlar oramizda bo'lmasalarda, ammo ular qoldirgan katta bir yuksak meros xalqimizni hamon yodida, qalbida. Davom etamiz. 1863 yilning 10 yanvarida Londonda birinchi metro ochilgan. Juda ham soz. Ma'lumotlarni qarang, ko'pligini bu sana bilan bog'liq. Aynan mana shu sanada birinchi o'zbek kosmonavti Vladimir Jonibekov fazoga parvoz qilgan. Qoyil, 13 yanvar juda ham bir tarixiy voqealarga boy ekanmi? Bollywood yulduzi Ritik Roshan ham 13 yanvar kuni tug'ilgan ekan. Aha, Bollywood olamini siz yaxshi bilasiz, Dilnoz. Muhabbat deydiki, ketdi qanday davom etgan bor. Xullas, 13 yanvar bilan bog'liq ma'lumotlarimiz shular edi, ammo dasturimizda eng qiziqarli sahifalar hali oldinda. Xos. Ha, tinchlik. Sovg'a qidiryapman. Padarki uz degan hozir saytlar chiqqan. 14 yanvar yaqin. Erkaklarga, hamkasblarimizga sovg'a tayyorlash kerak-ku, hozirdan o'ylab qo'yish kerak, ozgina qoldi. Xo'sh, nima sovg'a qilmoqchisiz? Atir sovg'a qilsam, nima bo'lasiz? Atir. Atir qimmatbaho sovg'a. Bo'lgan taqdirda ham yaqinda bittasi tanishim ham qimmatbaho atir sovg'a qilgandi. To'g'risi bunaqa sevgi kelmaydi. Endi gap atirni qimmatligi yoki uni bir qanaqadir brendligida emas. Atir tanlash uchun nozik did bo'lish kerak odamda. Did bo'lish kerak, tanlashni bilish kerak. Yo, endi hidlarni yaxshi farqiga boraman, lekin Dilnoz. Yo, bilaman, lekin aynan siz sovg'a qiladigan insoningiz qanaqa hid yoqtirishini bilmaysiz-ku. Keling, yaxshi, hozir janoblar sahifasini tomosha qilamiz. Atirni, ayniqsa parfumeriya olamida qanday bir nimalarga e'tibor berib sovg'a tanlash kerakligi to'g'risida u yerda yaxshigina tavsiyalar boradi. Zo'r bo'lardi. Marhamat. Bugun biz sizlarga qanday qilib o'z atiringizni tanlashni o'rgatamiz. Eng avvalo, har bir erkak atirni o'z didiga va xarakteridan kelib chiqqan holda tanlashini va albatta, atir tanlashda uni qog'ozga sepib emas, tanangizga sepib tanlashingizni maslahat beramiz. Yana bir ma'lumot, atir 2 mavsumga moslab olinadi. Sovuq kunlarda illiq hidligini, issiq kunlarda esa sovuqroq hidligini sepishni maslahat beramiz. Ana endi qanday to'g'ri sepishini esda tuting. Atirni qo'l tomiriga sepgandan so'ng, uni ikkinchi qo'l bilan ishqalash kerak emas. Atirni qo'l tomiriga sepish va bo'yin tomiriga sepish kerak. Agar siz atringizni kiyimingizga sepsangiz, kiyimingizda atir ifori ko'p vaqt turadi. Yana bir ma'lumot, atir do'koniga borishdan oldin kofe donachalarini olib olishingizni so'raymiz. Nega deysizmi? Atir tayyorlayotganimizda turli iforlarni adashtirib yubormasligimiz uchun mana shu kofe donachalari sizga yordam berishadi. Kofe atir iforini tez yo'qotadi.
Siz to'g'ri hidni tanlasangiz, yon atrofingizdagi insonlar diqqatiga juda tez tushasiz. Aziz Shirchoy muxlislari, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi lavhalarimiz bundan-da qiziq bo'lishiga va'da beramiz. Mana dazmonlangan ko'ylaklarni kiydirib, atirlarni septirib, turmush o'rtoqlarini ishga jo'natish tayyorlar. Ana endi bolalarga navbat. Haya, bolalar kutib turishibdi. Aytgancha, bolalar aynan mana shu vaqtda bog'chaga bormayman deb rosa xarxasha qilayotgan bo'lsa kerak. Hamma uyda shu. Jazosi ham, davosi ham shunday do'konga kirasiz-da, qanqurslardan olasiz, shirinliklardan olasiz. Bo'ldi, bola tayyor. Ey, Dilnoz, bu poraga o'rgatishi bo'ladi. Qanaqa pora? Bu shunchalik shunchaki bolajonlarni, cho'ntaklarini, qo'llarini shirinliklar bilan to'ldirib bersangiz, bog'chaga yoki maktabga borganda do'stlarga ulashishadi. Shu bahona do'stliklari ham mustahkamlanib, o'ziga yarasha Busiz iloji yo'qmi-kan? Endi busiz iloji yo'q albatta endi. Qanaqa qilib hozir kunda hamma bolalar shuna qilyapti. Shunaqa ku-ya, lekin bolaligidan bolani aytganini qilishga, bolaligidan bolani ko'p narsaga o'rgatib bo'lmaydi. Bu haqda psixologlarning ham fikrlari bor. To'g'ri, lekin me'yorga e'tibor berish kerak. Endi men ham yosh otalar sifatida hali o'g'limni ham katta bo'lgani yo'q-ku. Unda psixologga maslahatiga e'tibor qiling, mana siz o'zingizni hayotingizda asq otadi. Qani marhamat. Bog'chaga bormayman, bog'chani yomon ko'raman degan xarxashalar har bir uyda bo'lsa kerak. Bu rostakam xarxashami yoki ota-onadan nimadir undirish uchun qilingan janjal? Bolalar juda ayyor bo'lishadi. Shuni unutmangki, bu ayyorlik ortida ko'p narsa bor. Xo'sh, ota-onalar buni qanchalik ma'qullaydilar? Olbersi kerak, bari injiqlik qila ko'cha chiqqan. Menga olberganim yaxshi, chunki bolamni ko'nglidan boshqa xohlayman. O'rganib qolmaydi, harakat qilaman, o'rganib qolmaslikka. Olberish kerak emas. Naqa bolani o'rgatib qo'yish har xil narsalarga bo'lmaydi. Obesh kerak. Bolasi mehr ko'rsatish kerak. Me'yordi-da hamma narsa. Ну, вначале можно, потом нужно уже отучать. Fikrimcha, oberish kerak emas. Obersa bo'ladi, lekin chegarasi bilan-da. Masalan, keyin ko'ngli o'sib qolmasligi kerak-da. Ko'ngli o'sib qolishi mumkin. Нет, не должны. Ну, я, честно говоря, придерживаюсь того же мнения, потому что считаю это как бы вредным для детей. Bola yaxshi ko'rgan narsani olib bersa bo'ladi, faqat sog'lig'iga zarar bo'lmasligi kerak. Masalan, vitaminchiklar bor, yaxshi. Я считаю, это нехорошо, чтоб с собой давали эти еду с собой. Ну я против. Boshida berardim, men ham keyin bermay qo'ydim, chunki o'qituvchisi aytdilarki, anaqa ishtahasi bo'g'ilyapti bolani dedilar. O'shanga bermanglar dedilar. O'shanga bermayapmiz hozir. Bolaga narsa olib berish qanchalik to'g'ri bo'lsa, shunchalik noto'g'ri deyilgan javoblardan so'ng keling, buni yaxshi tomonlarini ko'rib chiqsak. Birinchisi, bola ertalabdan ko'tarinki kayfiyatda bo'ladi. Kuni yaxshi o'tishiga unda ishonch tug'iladi va ota-onaning ko'ngli xotirjam bo'ladi. Ikkinchisi, ko'proq do'st orttirish ehtimoli mavjud. Negaki kichkintoylar orasidagi do'stlik, sovg'a yoki yegulik ulashish bilan rivojlanadi. Uchinchisi, bola bog'chaga tezroq ko'nikadi. Ko'p bolajonlar uchun bu jarayon qiyin kechadi, shuning uchun kichkintoylar ertalab yig'lamasin deb narsa olib beriladi. Va to'rtinchisi, ota-ona mehrini his qilishi. Ya'ni kichkintoylar shu sovg'alar orqali o'zlarini sevilishlarini his qilishadi. Albatta, buni aks holatlari ham yo'q emas va ulardan biri bu bolani narsaga o'rgatib qo'yish. Buning ma'nosi shundan iboratki, bola ulg'ayganda ham nimadir evaziga ish qilishni lozim ko'radi. Ikkinchisi, bog'chadagi bolalar tarbiyasiga ta'sir qilish xavfi bor. Hamma bolajonlar ham bog'chaga narsa olib bora olmaydi va boshqa bolani o'yinchog'i yoki sovg'asi kimnidir ko'nglini o'ksishiga sabab bo'la oladi. Uchinchisi, bolani egoizmi kuchayib ketishi, ya'ni farzand hamma narsani o'zlashtirishga, o'z gapini o'tkazishga o'rganib qoladi va to'rtinchisi, ota-ona mehrini narsa bilan o'lchay boshlaydi. Doimiy ravishda narsa olib berib, bir kun vaziyat to'g'ri kelmay olib berilmasa, bola xafa bo'ladi. Xullas, qadrli ota-onalar, jajji farzandlaringizni bog'chada yaxshi tarbiyalanishda e'tiborli bo'ling. Ularning yetuk inson bo'lishlarida sizning hissangiz katta. Mana bolajonlarni bog'chaga ham tashlab keldik, ana endi. Ana endi navbat ayollarga, meni dugonajonlarimga. Hurmatli ayollar, azizlar, xo'sh, yil avvaldan rejalar jadvalini tuzib qo'ydingizmi? Iya, qanaqa jadval u? Erkaklarga o'xshab, ayollarni o'zini rejalari, maqsadlari bo'ladi-yu. Bolaga programma minimum, maksimum, xuddi biznes planga o'xshagan narsa. Ha, biznes plan. Keling, yaxshi. Bilasizmi, shunaqa ayollar bor, Dilnoz, shunaqa ayollar bor, orzulari katta-katta, mana shunaqa bir biznes qilaman deydi, tadbirkorlik, xullas havas qilaman shunaqa ayollarga. Keling, shunaqa ayollarni rejalari bilan bir tanishaylik, lavhamiz. Zo'r bo'lardi, marhamat.
Yangi yil bu yangi umidlar, yangi niyatlar va rejalar vaqtidir. Yilni behuda sarflamaslik uchun ko'pchilik ayollar yil avvalida rejalar jadvalini tuzib olishadi. Reja uy ro'zg'oridan boshlab katta biznes bilan tugashi mumkin. Tog'-tog' orzular, rejalar tuzish oson, ammo unga yetishish qiyin. Psixologlarning fikricha, insonning qalbidagi ezgu niyat eng birinchi o'rinda turar ekan. Ezgu niyatni dilingizga joylaganingiz hamona orzuingiz tomon 10 qadam tashabsiz. Ana endi o'sha orzuingiz, rejangizni qog'ozga tushirib xonadoningizdagi ko'zingizga tushadigan barcha joylarga ilib chiqing. Aslida olam shunday yaralgan. Agar siz biror narsani takrorlayversangiz, astoydil xohlasangiz, butun koinot sizga yordam berishini unutmang. Rejalarni amalga oshirmoqlik uchun kerak bo'ladigan jihatlarga e'tibor qaratish lozim. Muhim odamlar bilan uchrashmoqlik, turli tashkilotlar bilan bog'lanmoqlik. Xullas, shu kabi ishlarni ortga surmang. Qo'lingizda mablag' bo'lmasa-da, harakatni boshlayvering. Eng muhimi qalbda niyat bor-ku. Bugun siz ham katta ishga qo'l urishdan cho'chib muhimi bugun ahd qiling va rejalarni hoziroq qog'ozga tushiring. Boshqa davlatlarni bilmadim-u, baribir o'zimizni yurtda havosi ham, noni ham, suvi ham boshqacha. Endi taomlarini aytmaysizmi? Taomlarini agar u kukmara idishlarda bukir-bukir-bukir qaynab chirir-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 
Roziman, roziman, tezroq navbat berish kerak. Xayrat, bu studiyada och qolgan faqat 2 kishi bo'lmiz. Oldin faqat o'zim och qolardim. Assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar. Xayrli tong. Sizlar bilan bugun Shirchoy ko'rsatuvining Shirchoy menyusi sahifasida men oshpaz Rasulov Bahromjon sizlar bilan birgalikda bugun har xil sabzavotlarga boy bo'lgan vitaminli taom tayyorlashga bugun harakat qilamiz. Bu taomimizni hali nomlaganimiz yo'q. Albatta bu taomimizni tayyorlash jarayoni davomida o'ylab ko'rib bir nom qo'yishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, bizga bugun kerak bo'ladigan mahsulotlar mol go'shti qiymasi, qo'y qovurg'asi, piyoz, uzum bariga, bulg'or qalampirlari, baqlajon, sarimsoq, pomidor. Mana shu mahsulotlardan bugun biz taom tayyorlashga harakat qilamiz. Shuningdek, bizga Rashmirk savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan sut mahsulotlari va kukmara tavalari kerak bo'ladi bizga. Demak, ishni birinchi sabzavotlarni tozalashdan boshlaymiz. So'ngra esa pomidorni bosh qismini olib, uni ham ichki qismini, ya'ni go'shtli qismini tozalab olamiz. Keyingi jarayonimiz esa bu yerda mana shu mol go'shti qiymasini ozgina tuz va ziravorlar berish jarayoni bo'ladi. Ozgina murch. Mana bunday har xil ziravorlar qo'shimchalari. Va albatta tuz beramiz. Endi esa tovaga mana bu qo'y qovurg'asini pishirib olamiz. Bu pişiriş jarayonida albatta to'g'ri berish kerak. Go'shimiz, ya'ni steak yo'nalishida pişiriladi. Ko'p yog' bermasdan, nomiga yog' beriladi. Aynan mana shu jarayonda mana shu qora tavalariga e'tibor berishni so'rardim. Sababi tavalar juda ham agar e'tibor bersak, uy bekalari ishlatadigan ko'pgina tavalarda temir bo'ladi va ko'pincha yopishib qolish holati yuz beradi. Mana bu tavalarda esa bemalol ozgina yog'ga ham steak pişiriş imkanı bo'ladi. Şimdi ise sabzavotlarimizning ichiga mol go'shti qiymasini solamiz. Bunday uzun bargidan, ya'ni dolma tugib olamiz. Ya'ni dolma hammamiz bilamiz, o'sha bahor kelganda uzun barglardan qilinadi. Ammo uni qishga ham amlab qo'yish imkoni bor bemalol o'sha bozorlarimizda, bozor rastalarida sotiladi bu narsa. Yana bir narsa ta'kidlab o'tish joiz deb bildim. Bu sabzavotlarimiz orasiga yana misol kartoshka yoki bo'lmasam, yana boshqa mana shu bulg'or qalampirni ham agar ichiga bemalol mol go'shti qiymasini qo'shib, bemalol o'sha mana shu hozir qotgan ovqatimizga ishlatish imkoni bo'ladi. Albatta bu
tamamımızda sabzavotlar sonu çekilemeyi. Yani her kanday sabzavotunu misal bu tamam işletiş imkanı buladı ve hazır yani şu sabzavotlarını hazır tayyorlab olgan qaylamizga solamız. Endi esa tamamımız yana da totli bo'lish uchun rush milk qaymoqlaridan foydalanamiz. Bu jarayonda hozir mana bu yerda o'sha qaylamiz pishmoqda, sabzavotlar qo'shilgan. Bunga o'sha rush milk qaymoqlarini qo'shsak, yana da bir mayin mazza beradi. Ana aziz tele tomoshabinlar, sizler bilan bugün biz yangicha bir taom tayyorladik ve bunu biz juda ham sabzavotlarga boy ve go'shtli taom bo'lgani uchun bunu biz taomimizni polvon do'lma deb nomladik. Yoqimli ishtaha. Aziz yurtdoshlar, shuncha ko'rsatuv davom etadi. Agar siz ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz va o'zingizga taalluqli bo'layotgan qanaqadir bir mavzu topolmayotgan bo'lsangiz, bizdan uzoqlashmang. Hali siz qiziqqan va siz savoliga javob olmoqchi bo'lgan ma'lumotlar barcha-barchasi shuncha ko'rsatuvda bor. Albatta, qolaversa, sizni ko'nglingizga, didingizga mos bo'lgan qo'shiqlar ham shirchoyda uni klipi bilan tomosha qilasiz va bugungi sanani eslatib o'tsak, 10-yanvar haftaning esa juma kuni. Azizlar, ananamizga ko'ra shirchoyning juma va shirchoy muxlis kanaliga yo'llang. Har juma kuni fotoparada onalar surati namoyish etiladi. Aytishlaricha insonni 3 ta ko'zi bo'lar ekan. 2 ko'z ko'ra olmagan paytda qalb ko'zi ko'ra oladi. Qalb ko'zi ko'rish uchun insonning yuragi toza bo'lishi kerak. Yurak toza bo'lishi uchun esa inson chin dildan, chin ko'ngildan yaxshilik qila olishi, birovga yaxshilik sog'ina olishi kerak. Bugun biz shirchoy ko'rsatuvi bilan qalbingizga ozgina bo'lsa-da ezgulik ulasha olgan bo'lsak, demak biz baxtiyormiz. Yana qadrdon manzilda uchrashguncha deymiz, tanishamizmi? Albatta. O'zingizni asrang aziz tomoshabinlar, yana diydorlashgunga qadar salomat bo'linglar, hurmatli xonim. O'zingizni